Sinfimizda umuman ajralmaydigan odamlar kim? Kimni hamma ustoz yaxshi ko'radi? Kim hamma bilan yaxshi kelishadi? Party like it's your birthday. Kim zo'r o'ynaydi? Doim darsga kech qolib keladigan odam kim? Все такие богатые. Darsda ko'p savol beradigan kim? Seni nereden gördüm? Eng ko'p men emas deydigan kim? Tanaffusda eng ko'p kutuvchi kim? Снова в моем городе туман. Вот уже Sinfimizda hamma bilan chiqisha oladigan kim? Maybe I just wanna be yours. Har bir rasmda model bo'lib tushadigan kim? الله يلا اسمر اسمر يا اسمر. Doim kech qoladigan, lekin eng kutilgan inson. Tanaffusda faqat kitob o'qiydigan donishmand. Я был прав, но несчастлив. Разбуди меня. Kulgusini o'zi kulguli bo'lgan do'stimiz. Cigli cigli cigli. Sinfda eng ko'p stories qo'yadigan kim? Sinfda eng ko'p selfie qiladigan kim? Dərddir nə müsibət, nə bəladır çəkir. Hamma sirlarni biladigan razvedkachi. Sinfimizda eng chiroyli tabassum egasi. Улыбайся, это сумно. А я люблю. Sinfimiz modeli, har bir daqiqada rasmga tushadigan. Doim kech qoladigan, birinchi dars tugaganda kirib keladigan. Bütün kızlar bende var, bende. Sinfimiz bankiri, hammadan qarzi bor yoki hammaga qarz beradigan. Моей головы соседи на Doim uxlab yotadigan, eng oxirgi parta sohibi. Sinfimiz erkatoyi, ustozlarning eng sevimlisi. Doim yeyishga narsa qidiradigan, sumkasida doim yegulik bo'ladigan. حبيبي يا روحي يا واخد مني. Sinfimiz yuristi, hamma bilan bahslashishga tayyor. Camelia, Kabuate, Camelia. Sinfimiz eng aqllisi, lekin imtihonda ko'chirtirmaydigan. Then you wake up me and walk away. Sinfimiz shoiri, har qanday vaziyatga she'r to'qiydigan. أنا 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 وياك صرنا Eng og'ir vazmin, sinfda bor yo'g'i bilinmaydigan. Еще бы, вот это Ko'chirish ustasi, eng orqada turib ham hamma narsani ko'radigan. Sinfimiz dizayneri, daftarlari eng chiroyli titilgan. Hele cavanım. Sinfimiz kotibi, gruppaga hamma yangiliklarni birinchi bo'lib yozadigan. Maman dit travailler, c'est bien, bien mieux. Eng mehribon, hammaga yordam berishga tayyor inson. Oylangandadır şu gecede. Kulgi ustasi, har qanday vaziyatda hammani kuldiradigan. Gülüşünle başladı. Sinfimiz qo'shiqchisi, darsda ham past ovozda hirgoya qiladigan. Будто стрелы, будто цели, так добраться не успеть.